Harbiy xizmatchilarning jangovar tayyorgarligida jismoniy mashg'ulotlar, ayniqsa qo'l jangi sporti muhim o'rin tutadi. Shu bois qurolli kuchlar tuzilmalarining kundalik jismoniy tayyorgarlik yuklamalariga qo'l jangi mashg'ulotlari kiritilgan. Shuning uchun bo'lsa kerak, poytaxtimizdagi Yunusobod sport majmuasida O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlari tuzilmalari o'rtasida o'tkazilgan mamlakat chempionati qizg'in bellashuvlarga boy bo'ldi. Unda Mudofaa vazirligi jamoasi umumiy hisobda birinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Mazkur nufuzli turnirda O'zbekiston Mudofaa vazirligi, Ichki ishlar vazirligi hamda Prezident Davlat xavfsizligi xizmati jamoalarining 100 nafardan ziyod sportchilari g'oliblik uchun o'zaro tatamiga chiqdi. Ular orasida yakka kurash turlari bo'yicha mamlakat, Osiyo, Yevropa va jahon birinchiliklari g'olib hamda sovrindorlari ham o'z mahoratlarini sinovdan o'tkazdilar. Qo'lchan federatsiyasining maqsadi huquqni muhofaza qilish organlariga kadr tayyorlab berish. Bu kadrlar albatta ertangi kunda yurtimizda, vatanimizda, xalqimizda himoya qiladi. Bu musobaqa mana terma jamoamizni yanada kuchaytirishga va yanada yangi nomzodlarni olishga va shakllantirishga katta turtki beradi. Yuqori saviyada tashkil etilgan musobaqaning ochilish marosimi, harbiy askarlar va sportchilarning ko'rgazmali chiqishlari hamda taniqli san'atkorlarning konsert dasturlari bilan uyg'unlashib, barcha uchun bayramona muhit kasb etdi. 4-chi marta ishtirok etishim, 60 kg vaznimda ishtirok etib, birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Kelajakda maqsadlarim jahon arenalarida yurtimizni bayrog'ini yuksak cho'qqilarga ko'taraman. O'zbekiston chempionatining final bosqichida 9ta vazn toifasida kuchlilar aniqlandi. Ulardan 55 kg vaznda Ikrom Abdirsimov, 60 kg vaznda Shahboz Tursunov, 65 kg vaznlilar ichida Imomali Ergashevlarga teng keladigan raqib topilmadi. Hal qiluvchi janglarda Husniddin Ro'ziyev, Jahongir Jumayev, Og'abek Qodirov, Azamat Abduhakimov, Jamshidbek Rahmonaliyevlar ham o'z jamoalari sharafini munosib himoya qilib, g'oliblikni qo'lga kiritdilar. Yakuniy natijaga ko'ra esa umumjamoa hisobida O'zbekiston Mudofaa vazirligi vakillari birinchi o'rin egalladilar. İkinci o'ringa Ichki ishlar vazirligi jamoasi sazovor bo'lgan bo'lsa, 3-chi o'rin Davlat xavfsizlik xizmati jamoasiga nasib etdi. Taqdirlash marosimida tashkilotchilar yana eng yaxshi sportchi, eng yaxshi murabbiy kabi bir necha nominatsiyalar bo'yicha g'oliblarni mukofotladilar. Siz